Davom etamiz. Ayni kunda Rossiya davlat taraqqiyoti korporatsiyasi raisi Igor Shuvalov boshchiligidagi Rossiya tadbirkorlari va davlat tuzilmalari vakillaridan iborat biznes missiya yurtimizda bo'lib turibdi. Mehmonlar tashrif davomida qator manfaatli uchrashuvlarda ishtirok etishdi. Uchrashuvda ta'kidlangandek, Rossiya O'zbekistonning yetakchi savdo sheriklaridan biri. Nazoralarda tovar ayirboshlash hajmini oshirish, sarmoyaviy hamkorlikni rivojlantirish, transport va tranzit sohalaridagi aloqalarni kengaytirishga doir masalalar muhokama qilindi. O'zaro fikr almashish jarayonlarida tomonlar O'zbekiston va Rossiya Federatsiyasi o'rtasidagi turli darajadagi ikki tomonlama aloqalarni faollashtirish orqali iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni yanada rivojlantirishga sodiq ekanliklarini bildirdilar. Muhokamalarda qayd etilgandek, mamlakatimizda Rossiya Federatsiyasi Tashqi iqtisodiy faoliyat banki ko'magi bilan energetika, metallurgiya, mashinasozlik, qishloq xo'jaligi va transport sohalarida umumiy qiymati 3,5 milliard yevroni tashkil etadigan 24 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Uchrashuvda energetika, qishloq xo'jaligi, logistikasi, metallurgiya, transport va ta'lim sohalarida aniq loyihaviy takliflarni ishlab chiqishda hamkorlikni yanada rivojlantirish mexanizmlari yuzasidan fikr almashildi. Uchrashuv yakunida Rossiya Federatsiyasi Tashqi iqtisodiy faoliyat banki davlat taraqqiyot korporatsiyasi va O'zbekiston Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki o'rtasida Rossiya bankining moliyaviy xabarlar uzatish tizimida elektron xabarlar bilan almashish shartlari to'g'risidagi bitim hamda Rossiya Federatsiyasi Tashqi iqtisodiy faoliyat banki davlat taraqqiyot korporatsiyasi va KAMAZ Asia Leasing mas'uliyat cheklangan jamiyati o'rtasida KAMAZ markali avtomobil va maxsus texnika sotib olishni moliyalashtirish uchun kredit shartnomalari imzolandi.